Hoshim bobo jome masjidi haqida 3 tana ma'lumotga ega bo'lamiz. Uchinchisini aniq eshitmaysiz. Videoni oxirigacha ko'ring. Assalomu alaykum, Matiyaz aka. Bugun Salom, xush kelibsiz. Masjidning qurilishina yana bir tashrif buyurdik. Bu masjid qachon boshlandi va bitgandan keyin necha odamga mo'ljallangan? Mir Hoshim bobo jome masjidi 2025 yil mart oyidan boshlanib, qurilish ishlarini boshlab yubordik. Mana shu 10 oy mobaynida shu masjidning binosi qad rostladi, tahoratxonalari bitkazdik. Ichki pardozlash, andozlash ishlari ham endi bitish arafasi, oz qoldi. Gumbazimiz bitdi. Xudo xohlasa, shu masjidimizda bemalol 700 odam ibodat qilish mo'ljallangan. Muyassar bo'ladilar. Ikkinchi savolim, bu hozir masjidga moliyaviy bazasi yo'q. Faqat shu ehson. Haqiqatdan shu eldoshlarimiz, tadbirkorlarimiz chetdan ham bizga yordamlar kelib turibdi. Aytganingizdek, butun ehson bilan bitkazib turibmiz, Xudo xohlasa. Oxirgi savol, hozir shu masjidning sho'rinacha taxminan qancha summa mablag' ketgan va buyog'ini ham ina hali to'liq bitmabdi hali. Masjidimizning qurilishina shu taxminan shu 2 milliard arafasida mablag' ketdi. Bundan buyog'ina shu gilamni Samarqandga buyurtma qilib qo'yibmiz. U gilamga ham 20 million so'm pul ketadi. Mana endi avtoturargohimiz ham tosh tashlab, avtoturargohni ham shu tayyorlashimiz kerak. Taxminan 250-300 million summa bo'lsa, ishlarimiz inshaalloh yakuniga yetadi. Inshaalloh shu Inshaalloh. ishga tushgandan keyin shu gilamlarda masjidda qanchadan qancha odam namoz o'qiydi, qanchadan qancha odam Qur'on tilovat etib, inshaalloh bir barakali joy bo'ladi. Hali aytganimdek, shu Allohning uyiga ehson qilish yordam qo'llarini cho'zsalar, ulgurib biz qolsalar xursand oz qoldi. bo'lamiz. Shunda ulgurib qolsalar, endi bitish arafasi bu. Bir oy Shöyle qoldi ehson inshaalloh. qilib, mana ham şöyle ehson qildim deb bir Allohning uyina bir xursand bo'lib o'tirish shu niyatine yetsinlar.